Toshkent viloyatida sobiq turmush o'rtog'ini o'ldirish uchun 1500 AQSh dollari va'da qilib odam yollagan shaxs qo'lga olindi. yilning 11-fevral kuni Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasiga Chirchiq shahrida yashovchi 1970-yilda tug'ilgan fuqaro Bahrom Yo'ldoshev ariza bilan murojaat qilib, tanishi Qibray tumanida yashovchi 1981-yilda tug'ilgan Davron Abdullayev sobiq turmush o'rtog'i 1979-yilda tug'ilgan Shahlo Murodovani o'ldirish haqida topshiriq berib, evaziga unga 1500 AQSh dollari miqdordagi pullarni va'da qilayotganligini ma'lum qiladi. Mazkur holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, 2019-yilning 13-fevral kuni Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi va viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazilib, buyurtmachi Davron Abdullayev uchun sobiq turmush o'rtog'i Shahlo Murodova o'ldirilganligi, qotillik jinoyatini Bahrom Yo'ldoshev tomonidan sodir etilganligi sahnalashtirilib, dalil sifatida fotosuratlar hamda sobiq turmush o'rtog'iga tegishli ayollar sumkasi beriladi. Shundan so'ng buyurtmachi Davron Abdullayev ishni bitirganligi uchun Bahrom Yo'ldoshevga kelishilgan puldan 400 ming so'mini berayotgan vaqtda daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. 2002-yili 1981-yil turmush qurganmiz. Turmushimiz davomida 3 farzandli bo'ldik. 2011-yili ajrashdik. Ma'lum sabablarga ko'ra keyin u joyim yo'lligi sabab erim uyda istiqomat qilardim. Erim menga ko'p marotaba uy olib beraman deb va'da berardi. Lekin va'dasidan chiqmasdi. Uy olib berdim deb boshqa bir domga olib bordi, lekin u bron uyi bo'lardi. Shu 2-3 marta mana shunaqa joylarga olib bordi, aldandim. Keyin mana oxirgi marta ishdaligimda mendan so'ramasdan shu yuklarimni qarovsiz bir uyga olib borib tashlashgan, sharoiti hech qanaqa, shu bir xonali uyga. Keyin man ishdan kelsam yuklarim yo'q, shu uydagilardan qaynini qaynotamdan so'radim, qani mani qanaqalar dedim, san o'shoq ketasan deb shunaqa deyishdi. Xullas u yerdan bolalarim bilan bordim, joylam o'sha yerda edi, hali gaz o'rnatishmayotgandi, yuklarim bilan shuni tashlab keyin ketishdi bo'ldi. Shu bilan o'sha yerda juda kechqurun o'zi qanaqadir mazam bo'lmadi, gaz hidi chiqishni boshladi. Keyin 2-3 kundan keyin telefon qildim xo'jayindaga, mana shunaqa gaz hidi chiqyapti, ko'rib bering, mana bunaqa qiling desam, o'sha sal tezroq o'lishing uchun dedilar. Undan oldin ham ko'p marta aytganlar, o'ldiraman, mana shunaqa qo'rqitardilar. Keyin o'ldirsangiz qamalasiz baribir desam, mayli qamaysan, mayli deganlar. Uch bolam, uchta farzandim uchun uy joy qilib bering, ko'p aytganman. Alimentga ham berganman, uni paysalga solishardi. Mana to'lovi ko'payib ketardida, shu bechiroq anaqalari kelganda paysalga solib to'polon qilishardi keyin men bilan. Keyin 13 fevral kuni ishladim. Soat 2 yarimda boradigan joyim bor edi, xullas. İşten çıktım, ketotganımda şu çıkışlar kodumları bana çakırtırıştı. Yerim tamamen suikast uyuşturulduğunu yetişti. Keyin menge kodurlikini uçlaş maksadı. Menge şu ana kadar tatbada iştirak yetişimde sahnelaştırış alakasıdır. İştirak yetişimde malum kılıçtı. Keyin ben razı buldum. Mani keyin suv bo'yiga olib borishdi. Suv bo'yida man suvga tushishim kerak edi. O'sha suvga tushdim. O'sha o'lgan murda holatimni suratga olishdi. Keyin shu ichki ishlar xodimlari erimni qo'lga olishdi. Mazkur holat yuzasidan Toshkent viloyati prokuraturasi tomonidan fuqaro Davron Abdullayevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25 orqali 97-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan.